Koronavirusdan aholi salomatligini saqlash maqsadida joriy yilning 18-apreldan mamlakatimizda karantin qoidalariga amal qilish bo'yicha nazorat kuchaytirildi. Bu vaziyatda jamoat joylarida himoya niqobini taqib yurish tartibi bekor qilinmagan bo'lsa-da, afsuski fuqarolar o'zi va atrofdagilar uchun zarur bo'lgan ushbu qoidalarni unutib qo'ymoqda. Jizzaxdan tayyorlangan lavha ham fikrimiz dalili bo'la oladi. Afsuski fuqarolar jamoat joylarida niqob taqib yurish tartibini xo'jako'rsinga bajarishmoqda yoki umuman bajarishmayapti. Nahot bu avvalo o'zlari va yaqinlari salomatligi uchun muhimligini qolaversa, niqobsiz yurish uchun ma'muriy javobgarlik mavjudligini doim eslatib turish kerak bo'lsa. Niqoblar taqib olinglar iltimos. Hurmatli haydovchi, nima uchun o'zingizda niqob yo'q? Mana niqob deydi. Yo, taqib oling niqobni. Karantin qoidalariga amal qiling. Biz uchun taqasizlar. Hozir bizni ko'rib taqyapsizlar, to'g'rimi? Hozir chiqdik. Hozir emas, sizlar kuzatib kelib, shu yerdan kelibsizlar. Hozir bizni ko'rib, hali ham ulgurdingiz siz. Hurmatli fuqaro, karantin qoidalari kuchayapti. Siz bankda bemalol tibbiy niqobsiz chiqib kelyapsiz. Bo'ldi, bu ana emas. Jizzax shahri hududida o'tkazilgan o'rganishlarimiz fuqarolarning aksariyati jamoat joylarida niqobda yurganini ko'rsatdi, ammo niqobni iyakka tushirib olish yoki undan umuman foydalanmaslik holatlari ham ko'pligi aniqlandi. Ba'zilarga ichki ishlar xodimi ogohlantirish berib, niqob tarqatsa yana o'z bilganicha yo'lida davom etishiga nima sababligini bila olmadik. O'rganishlarimiz jamoat transportlari, savdo va ko'ngilochar maskanlar, bozorlarda ham holat qoniqarli emasligini ko'rsatdi. Masalan, markaziy dehqon bozori hududida xaridorlar mayliku, hatto tadbirkorlar ham mijozlar bilan niqobsiz savdo qilayotgan bir nechta holatlar uchradi. Kameramiz obyektivi qaratilishi yoki ichki ishlar xodimini ko'rishi bilan kimdir niqobni taqib olsa, boshqalar odatdagi turli bahonalarni keltirdi. Bozor hududining o'zida bir nechta fuqarolarga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishga to'g'ri keldi. Mana bu yigitning o'zini tutishidan nahot jarima ham odatiy holdek bo'lib qolgan degan fikrga keldik. Uymayman boya aytgan gapim. Bosh tortishni ishdan javobgarlikni Ichki ishlar xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazgan o'rganishlarimizdan maqsad niqobsiz fuqarolarni javobgarlikka tortish emas, balki ularni ogohlantirish, mavjud karantin tartibini eslatishdan iborat edi. Lekin ba'zi fuqarolarning ogohlantirishni ham inobatga olmagani qat'iy chora ko'rishga sabab bo'ldi.